Dollar qiraylar sizlarga полностью nima nima qilish kerak, Mospitdan qanday bonus olish kerak, hammasini ko'rsataman. Qaranglar, birinchi o'rinda Mospitdan olgan narsa mana shu kompyuter. Короче, shunday stavka qildim. O'tdi, все, oldim. Qaranglar, promokodga iSphere promokodini shuni kiritasizlar. Kiritgandan keyin borku, eng kamida 50 ming so'mda, onasini ming so'mda ko'chada yo'q qilib berasizlarda shu pulni. Men sizlarga наоборот tavsiya beryapman. Chiqinglardagi bir marta bonus olinglar, chiqib ketinglar. Mana bizni kanal bu. Bu yerda ham, короче, stavka bu narsa bosibdi. Qanday bonus olish kerak, nima qilish kerak, bu yerda ham полный o'rgatib boraman. Qaranglar. Buni bosdik. Mana bu yerda promokodni kiritamiz. Все, o'tdi. Hozir captcha so'raydi yoki bot so'raydi, siz odamsizmi, unaqamisiz deb. Yo'q, bundan so'ramadi. Qaranglar. Все, elektron pochta bilan Gmail. Oddiy narsa. Shunday kiritib qo'yasizlar, elektron pochtalaringni, keyin pastga nomer. Buni rasm qilib qo'yasizlar, parollaringni o'zlaring uchun. Keyin mana bu yerda Humo o'zgartiribdi полностью. Eng kamida 10 ming so'mdan до конца ketaveradi. Xohlaganday to'ldirsalaring bo'ladi. Qaranglar, to'ldirgandan keyin shunday mana o'zim личка mni qoldirib qo'yganman. Mana qaranglar. Shunday yozasizlar. Sizlarga kanal kursda, вот mana mening kanalim. O'shani yozib qidirasizlar, chiqadi. Bular buni bunday qirib ketadi, mana. Shu narsalarni oldim. Все, oddiy. Xohlasang Xbetni uni buni hammasini o'rgatib beraman. Qanday nima qilish kerak. Sizlardan bitta narsa, просто obuna bo'lib qo'ysalaring bo'ldi mana. Buni yo'q, bular buni ko'rmadi. Har doim asosda odam ko'payapti. Hammasi jonli. Taka-tak ketyapti. Sizlarga eng oddiy yo'lni ko'rsatdim. Normal bonus olishdi. Все. Mana o'shaning orqasidan 16 Pro Max oldim. Hozir shu orqali video olyapman. 14 Pro Max. Sigaret oldim deyman. Все, bolalar, shunaqa gap. Nima kerak bo'lsa aytsalaring, полностью qilib beraman, yordam. Qaytmaymiz. Aytgancha yana bitta eslatma. Agar kimdir Mospitdan ro'yxatdan o'tib kamida 50 ming so'm tikib turib, shunday men личка mga shunday yozsa, mana bu yerda ham aytib qo'yganman. Shunday men личка mga yozgandan keyin, короче, mana личка mga yozinglar deganman, bonus beraman. Bila, bonusman. Yana 50 ming so'm kartasiga o'tkazib beraman. Bu yerda ham xuddi shunday aytib qo'yganman. Shunaqa gaplar bolalar. Kutaman yozishlaringni.